Assalomu alaykum, hurmatli Said Abnas Yusupov. Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Alhamdulillah, biz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bugungi endi tomoshabinlarimiz hozir bilmayman, bu suhbatdan qanaqa kayfiyat kutyapti. Doimgi boyagi suhbatlarimizni bunisini qaytli suhbat qilamizda. Odamlar bilan munosabat qilarkan tanishi bo'lsin, do'sti bo'lsin, qadrdoni bo'lsin, jigari bo'lsin, kim bo'lsa ham, lekin baribir tub-tublarida nimalar borligini bilmaydi. Inson o'zini tubida, ichida nima borligini o'zi biladi. Turk mutafakkirlaridan Cemil Meriç aytadiki, biz dedi Osmanlı'nı dedi qulaganda dedi tuproqlarni yo'qotgandagina bu jangni yutqizganimizni tushunib yetdik deydi. Tuproqlarimiz aslida dedi biz ungacha ancha yutqizib bo'lgandik bu jangda dedi. Ya'ni bu mafkuraviy janglarda dedi. Va xud bu bir katta bir davlatlar misolida olib qaraganda, podshohlar misolida olib qaraganda, lekin oddiy bir ziyoli misolga tushursak buni. U nuqtadan qarasak Said Abdulaziz Yusupov, masalan, siz nimani yo'qotsangiz, hayotda hamma narsani yo'qotgan hisoblanasiz. Bir o'ylab ko'rganmisiz? Sizni nimangizni olib qo'ysa, sizni hamma narsangizni olib qo'ygan bo'lardi. Agar biz Xudodan qo'rqishni yo'qotib qo'ysak, o'zimiz odam ichida ertaga qachondir 70 yil yasharmiz, 50 yil yasharmiz, 30 yil yasharmiz, ertaga bir kun narigi dunyoda qiyomatda Robbimni oldida to'g'ri kelib shu narsaga o'sha Robbimni yuziga tik qaray bilish, ya'niki yuzi yorug' bo'lib qaray bilish ni yo'qotish bu eng katta fojia. Shu bilan inson o'zini yo'qotib qo'yadi. Ya'niki aytmoqchi bo'lgan narsam, hokiki biz iymonimiz, endi bu bizning tilda iymon deyiladi. İmanımızı, Rabbimizi, korkumuzu yokatsak, biz her narsani boy berib qo'yamiz. Bu millatga ham xuddi shunday, jamiyatga ham xuddi shunday, shaxsga ham xuddi shunday. Ya'ni jamiyat ham agar ertasini Xudodan qo'rqmaydigan bo'lib qolsa, uni oxiri tanazzul. Millat ham Xudodan qo'rqmasa, u olamondan farqi yo'q. Lekin e'tiqod ham turli xil bo'ladi. Allohga e'tiqod, ya'ni diniy e'tiqod bor, dunyoviy e'tiqod bor, ya'ni ishonch insonga bir e'tiqod qo'yish mumkin inson. Endi bu haliga buni ko'pchilik noto'g'ri tushunmasi kerak, ya'ni insonga bir e'tiqodimiz bor degan u Xudo bilib sig'inamiz degan ma'noda emas. Ya'ni inson sifatida bir e'tiqod qo'yish bor. Mana shu e'tiqod masalan millat davlatiga e'tiqod qo'ysa, ya'ni davlatini sevsa, unga ishonsa, unga suyansa, bu jamiyat gurgurab yonadi. Shaxs ham yonidagi atrofidagi odamlarni e'tiqodini oqlay olsa, ana o'shanda hammasi yaxshi bo'ladi, ya'ni gurgurab anaqa bo'ladi. Lekin bu yerda bitta narsa bor-da, bizda azaldan bu insoniyatda bor bir muammo bor. Nimagadir itoat va e'tiqod degan ikki xil tushuncha bor. Ya'ni itoat qilish bor, e'tiqod qo'yish bor. Bizda insoniyatda, ya'ni ko'pincha bir adashish borki, itoat orqali e'tiqodga erishtirish, ya'ni itoat orqali e'tiqodga majburlash bir holatlari uchrab turadi. Bu noto'g'ri narsa. Ya'ni e'tiqod itoatdan paydo bo'lmaydi. İtoat e'tiqoddan paydo bo'lsagina bu o'zining samarasini beradi. Agar jaholat bilan, jaholona uslublar bilan itoat qildirib, e'tiqodga kiritiladi, e'tiqod uyg'otiriladi desa, bu telbalikdan boshqa narsa emas. Ya'ni e'tiqod muhabbatdan paydo bo'ladi deylik. Muhabbat qo'yasiz endi insonga, ayolga muhabbatni nazarda tutmayapman. Bu narsa. Ya'ni bir insonni sevdingiz, hurmat qildingiz, yaxshi ko'rdingiz, yaxshi tanidingiz va unga e'tiqod qildingiz.
ana o'shandan keyin ana shunday insonni keyin itoat qilishingiz mumkin, so'ziga kirishingiz mumkin, uni tinglashingiz mumkin, maslahatiga amal quloq solishingiz mumkin. Lekin avval uni bo'ynini qayirib haligi sindirib deydimi, anaqa qilib menga e'tiqod qil dedirsirsiz, hech qachon e'tiqod bo'lmaydi. Unaqa e'tiqodda umri kalta bo'ladi. Ya'niki bugun insoniyat oldida turgan, davlatlar, jamiyatlar oldida turgan eng katta vazifa bir-biriga e'tiqodni e'tiqodga erishish. Ya'ni bir-birida e'tiqod uyg'ota bilish. Va bu e'tiqoddan keyin tabiiy itoat paydo bo'ladi. Mana shu itoat paydo bo'lishi Robbimizga ham xuddi shunday, masalan, urib, so'kib, majburlab islomga kirgizish yo'q narsada. Chunki bu noto'g'ri yo'l va bu samarasiz bir yo'l. Robbini tanitib, unga mehr uyg'otib, uni yaxshi fazilatlarini tanitib, ya'ni muhabbat paydo bo'lsa, Allohga muhabbat bo'lsa, o'sa bandani o'zi jon jahdi bilan, butun vujudi yu ruhi bilan ana undan keyin itoat qiladi Robbisiga. Ya'ni inson va Alloh o'rtasidagi munosabatlarda va inson va jamiyat, jamiyat va davlat, bu hamma munosabatlarda bir xil ya'ni. Biz endi hozir inson va Robbimiz, Robbi munosabatlari to'g'risida to'xtaldik. Har axlat otgan dushman emasdir. Har axlatdan chiqargan do'st emasdir. Va uchinchisi, axlatni ichida ekansan, nimaga duming ko'tarib yuribsan? Degan bir savol. Biz yasharkanmiz. Yana bir gap bor, bizni ziyolilarimiz adabiyot bilan nima qilganlar? Kimga tosh otsang ot, yo loy otsang ot, u loy tegadimi borib, tegmaydimi, hech ahamiyati yo'q, lekin seni qo'ling loyligicha qolaveradi. Deydi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, gohida hayotimizda bizni ranjitadigan narsalar aslida bizni rivojlanishimiz uchun foydali narsalar ekanligini oradan vaqt o'tgandan keyin bilamizda. Gohida biz g'alaba qozondik deymiz, lekin o'sha kuni yutqizgan bo'lamiz, buni ham vaqt o'tgandan keyin bilamiz. Va gohida o'rni bo'lmagan joyda men deb qo'yamizda. Va buni ham jazosini olishga majbur bo'lamiz. Mana men bu umumiy misollar bilan aytishga harakat qilyapman, lekin buni siz o'zingizning qarashlaringiz misolida bu mavzuga qanday yaqinlashgan bo'lardingiz? Masalan, shu ya'ni insonning hayotiga kelayotgan har bir imtihon uni yaxshilik va yomonlik, hattoki uni foydasiga va yoki ziyoniga ekanligini yillar belgilaydi. U onmas. U on bizni xursand qilishi mumkin, xafa qilishi mumkin, yig'latishi mumkin, yondirishi, kundi kuydirishi har narsa. Lekin buni foyda va yoki zararligi yillardan keyin bilinadi. Ya'ni sarhisob paytida inson o'zini hayotini sarhisob qilganda bilinadi. Masalan, bir domlamiz bilan suhbat qilganda domlamiz aytganida, hech qachon yog'och eshik bekilib undan yomonroq bir eshik ochilmaydi. Har doim yog'och eshik bekilganda kumush biri ochiladi, kumushi bekilsa oltin eshik ochiladi. Ya'ni bu hayot shunday. Har doim yopilgan eshikdan ochilgan eshik balandroqdir, yaxshiroqdir. Da. Siz hayotingizda, o'z hayotingizdan kelib chiqib bu fikrga qanday qarayasiz, qanday xulosa qilasiz? Inson qachon baxtsiz bo'ladi? Ya'ni o'zini holatidan o'zi norizo bo'lsa, taqdirini qabul qilmasa, qadar qismatini qabul qilmasa. Qachonki inson o'zi qadar qismatini shunday qabul qildim, bo'ldi endi meni qismatim ekan, yo Robbi men roziman degan ondan boshlab, o'sha ondan boshlab taqdir o'zgaradi. Buni men amalda sinab, ya'ni boshimdan o'tkazib ko'rdim. Bu birinchisi. Ikkinchisi, hech qachon inson umidini yo'qotmasligi kerak.
Yani Allah Teala aytdi: "La tuqnatu min rahmetillah" dedi. Yani Allah'ın rahmetinden ümidi üzmeyin dedi Allah. Mana şu narsani juda qattiq qattiq qalbga singdirib olish kerak. Yani yaxshilikka ishonish, yaxshilikdan umidvor bo'lish ana shu narsa oyoqda turadi. Odamzod shuda boshiga bir narsa tushganida ahvoh tortadi, yig'laydi, siqtaydi, azoblarga chidamaydi. Odamzodni fitrati shunaqa. Menda ham bir shunday bir holat bo'ldi. Bir kuni qachonligini gapirib o'tirmayman. Ya'ni bir ichki bir juda qattiq bir anaqa bo'lganda keyin ali mana men odam o'zini yaxshi deydi-yu, baribir o'zini yaxshi deb biladi. Mana men shuncha yaxshi ish qilsam ham shuncha yomonliklar boshimga tushdi degan bir istirobozis bilan o'zingiz gaplashganda shunda bir narsa xayolimga kelib qoldi-da. Maytu Said Abdulaziz, sen kimsan o'zi? Bu hayotda kimsan yani? Magaramki ikki dunyoga butun olamlarga rahmatulloh bo'lib kelgan zotki boshiga tuhmatlar, g'ibatlar, toshbo'ronlar, haqoratlar, istiroblar berilgan ekan. Sen kimsan dedim, endi chidamaydi ekan. Yani sallallohu alayhi va sallamni ummati bo'lgan har bir zot, har bir odam shu narsani unutmaslik kerak deb o'ylayman va bu narsani tushunganim. Ya'ni shunda ulug' darajadagi odam shuncha istirob ko'rganda bizni bo'ynimizga tushgani indamay sabr qilib, xushfellik bilan: "Yo Rabbi, taqdirimdan roziman, Alloh qadar qismatimga roziman. Yetarki sen mendan rozi bo'lgin, yo Rabbi." Ya'ni yetarki Alloh taqdir qismatimga yozding, bo'ldi, chidayapman. Men davom ettiraman. Ya'ni seni qabul qildim. Qismatimni qabul qildim. Deb eng anaqa qilish. Ikkinchisi aka, hech qachon odam boshiga tushgan narsada hech kimni ayblamasligi kerak. Hech kimni ayblamasligi kerak. Hamma narsaga o'zimiz sababchi bo'lamiz. Yaxshilikki ham, yomonlikki. Ya'ni o'ta yaxshi bo'lib ketsangiz ham Alloh sinov beradi, boshqa bo'ladi. Bu ikkinchisi. Uchinchisi bor, hech qachon unutmaslik kerak. Bu dunyoda har narsani badali bor. Har narsani. Yomonlikni ham badali bor, yaxshilikni ham badali bor, ishqining ham badali bor ekan. Endi bu voqea qachon bo'lgan bilmayman, endi bo'lgan deyishadi. Xullas kalom. Bir yigit uylanibdi. Yosh kuyov. Keyin falakda gardishi bilan boshiga bir tashvish tushib qopdi-da, tashvish. Keyin mahkamaga chaqirib, xullas qamaladigan bo'lib qopdi-da endi. Shu xavfsxonaga, o'sha qamoqxonaga tashlanishdan oldin endi uydagilari bilan so'nggi marta nima qilganda, o'sha yosh kelinga aytgan ekan ayoliga: "Men xat yozaman. Xatlarim xudo xolasi keladi, lekin men xatni onam bilan otamga yozaman. Senga bir narsa deb yozsam adobsizlik bo'lib qoladi. O'shaning uchun har xatni oxirida 3 nuqta qo'yib qo'yaman. Bilginki, o'sha 3 nuqta senga atalgan. Vaqt topib xat yozarkan, daftar daftar xatlar kelarkan, u daftar birinchi kun bir hafta qaynonani yostig'ini tagida turarkan, ikkinchi hafta qaynotani cho'ntagida yurarkan, burchak burchakda o'qib qo'yarkan, keyin uchinchi hafta kelinni qo'liga tusharkan, kelin xonasiga chiqib olib daftarni ochib oxirini kelib uch nuqtaga qarab o'tirarkan va aytarkanki: "Uch nuqtaga qarab nima ichida qalbini to'karkanda endi, nima tasavvur, nima gaplar eshitishni istasa hammasini o'sha uch nuqtani o'rniga qo'yarkanda, yaxshi gaplar jahl qilmangdirkan, muncha xursandsizdirkan,
falan kün eysiz demdirken, xullas kalan o'sha uch nuqtalar bilan yasharken, yıllar o'tib ketibdi, yigit qaytib ketdi. Ota-onasini Allohning rahmatiga topshiribdi. O'zlari ham qarib turib qopti. Bir kuni bir nevarasi, o'g'li ham emas, nevarasi buva debdi. Cherdakdan samokatim bor. Shuni olib bersangiz desa, bir amallab cherdakka chiqib samokatni olaman deb qarasa bir sandiqcha turgan ekan. Sandiqchani ichini ochsa boyagi o'zini o'sha qamoqxonadan yozgan xatlari bor ekanda endi. Xatlarda cho'ntakka solib bir kampirni xursand qilay, bir eslatay deb chopib kampirni oldiga tushib, qaram endi meni topa olmasa kampiram shu daftarni olib oxirgi betini qidirib uch nuqtadan topib oldin, ajoyib odamsiz, zo'r zo'r xatlar yozardingiz degan ekanda. Hozir yozmayman, qo'ydingiz degan ekan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, uch nuqta inson hayotida umuman bekorga qo'yilmaydi. Gohida ayrim joylarda inson hayotiga, gaplariga, fikrlariga, to'xtamlariga bir joylari kelganda uch nuqta qo'yib qo'yadi. Yo yetib bormagani uchun, yo oshib ketgani uchun. Bir fikrni yo yetkaz olmagani uchun uch nuqta qo'yadi, yo hali ichidagi uni nimalarini o'zi ham tizginlab olmagani uchun va yoki qarshidagi odam uni tushunmasligini bilgani uchun uch nuqta qo'yadi. Yoki juda o'zini ichidagi bir narsalarga uch nuqta qo'yadi. Hayotda juda ko'p uch nuqtalar qo'yamiz va qarshimizdagi odamlar uch nuqtalarni o'zlari istagandek to'ldiradi. Ularni kimligiga bog'liqda u uch nuqtalarni to'ldirish. Insonni boyagi nima derdi, hozir bir misra bor. Bir boqish deydi. Ismga kelmayapti-da. Bir boqishki nelar nelar anglatar, bir boqish bor yillar bo'yi yig'latar deydi. Uch nuqtalar ham o'shandayda, uch nuqtalar ham nima nimalarni anglatadi, yana kimlarni yig'latadi-da endi. Insonni hayotda yasharkan atrofidan keladigan xavflar, chalishlar, ya'ni oyog'ini chalib yiqitishlar, bunaqa narsalar bo'ladi. Insonlar janglarga ham ketgan vaqt bunaqa narsalar bo'ladi. Ya'ni tashqaridan kelgan xavfga inson har qanaqasiga chidaydi, ammo bu xavf ichkaridan kelsa, oilasidan kelsa, yaqinlaridan kelsa, bu inson yiqiladigan kichkinagina bir zarba ham yetarli bo'lib qoladi. Inson hayotda sinalarkan, siz bo'ling u, boshqa bo'lsin, men bo'lay, kim bo'lsam ham, kim bo'lsak ham, bu sinovlarda o'tishda o'sha uch nuqtalarga nimalarnidir qo'yib, sizni yaxshi yomonligingizni, sizni yaxshi yomonligingizdan kelib chiqmas, o'zini ichidagi sizga bo'lgan munosabatdan kelib chiqib belgilaydigan odamlarni borligi bu insonning baxti. Qachonki ular sizni kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, xatolarda bo'lishingizdan, yutuqlarda, un ahamiyati yo'q. Lekin uni ichida siz borsiz, undan kelib chiqib sizga munosabat qiladi. Sizni atrofingizdagilar qanday? Bu haqida ham albatta eng muhim narsa shu deb bilaman-da men. Masalan, yana bir narsani nima qilay, qo'shimcha qilay. Biz bilgan odamlarimiz haqida istagancha gapirishimiz mumkin-da. Masalan, deylik, butun dunyo, masalan, hozir onalar haqida bir insho yoz desa ikkalamizga, onalar haqida desa ikkalamiz ham chiroyli insho yozamiz. Lekin bizga biroq aytsa-ki, onang haqida yoz desa, o'zingda onang haqida desa, u endi bilmadim, bir betga boradi yo bormaydi. Chunki boyagi nima deydi, biz doim unday yaqin hislarni uch nuqtalar bilan kifoyalanib kelganmiz-da. Mana shunday, mana shuni so'ramoqchiman. Sizdagi, siz uch nuqtalarga nima qo'yasiz? Tamom, tushundik.
qarshisidagi yoningizdagi odamlar nima qo'yishini bilamiz. Bu nimalarda ko'rdik. Siz nima qo'yasiz u yerga? Bu dunyoda hech kim sizni onangiz kabi yaxshi ko'rmaydi. Hech kim. Hech kim onangiz kabi istirob chekmaydi. Hech kim onangiz kabi sizga yaxshilik tilamaydi. Hech kim. Ya'ni bir onaning qadar qismati shu bo'lsa kerak menda. Uch nuqtalar aytganingizga o'xshab juda og'ir-og'ir uch nuqtalar. Unda istirob ham qorishiq, quvonch ham qorishiq, hayrat ham qorishiq. O'sha yaqinlarimizni haybati ham, mehrda haybati ham qorishiq narsalar edi. Agar mendan ki sonra siz bir satırda umuruzu bir cümle bilen yazın gidiyseniz benim albette şüphesiz üçteki ne nokta olurdu. Yani yakınlardan uzakta ağır halat bir şüphesi. O ağır halatını öyle mi dedik? Onu yiyip bitiredigen kıyınçiliklerimiz. Onu yiyip bitiredigen narsa olsa anasını öyleydi. Anasını tasavvur kıladı, yakınlarını öyleydi. Ana o şey narsa yiyip bitiredi adam. Ana o şey yiyip bitiredi. Ana o şey yük bilen yaşay biliş, yani yaşap gidi alış ve o şey mamalarda yengip çıka alış. Ana o şey en ağır narsalardan bittes. Ben uzağa vakti anamı kormagen ben, kormagenimde bir imkan bu kaldı, bir cayda. Yani telefon hakkında bir gepleştim, imkaniyeti bu kaldı. Şimdi kızıldı. Anam telefonunu hal yaptı yine sohbetleşmiş. İmkaniyatımız uzak sohbetleşmiş imkaniyatımız yok. Anam beni bir gap ettiler de. Oğlum dediler. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalamu denki. Oğlum dediler. Bir nesini yadığında tuttular. Labbe ayacan dedim. Yıkıl sen. Bar boyun bilen yıkıl. Lekin tiz çökme bana. Bar boy bilen yıkılış bu ölüm baki. Yıkılsan bar boyun bilen yıkıl, lekin tiz çökme balam hiç kaçan hayatta. Muammalar karşısı da tiz çökme, ıstıraplar karşısı da tiz çökme. Ana şu gap beni cüde yaşattı hake. Beni bir kayda doğurdu hake. Bu gapten ki benim çok gapte ozu başka gap yapırış oransız üçte nokta koyuş sözü yeterli de. Hazır İslam yapan benimce mantendi gapıydı şekilli. Rassom rasım çizerken deydi. Yığılayetken adam asar bitmeginçe yığılayetken adam çize yaptı mı? Külüyetken adam çize yaptı mı? Biliş kıyın deydi. Yani carayan paytı. Bili bu miydi? Yığılayetken adam bilen külüyetken adamdı. O şey yüzüdeki mimikalar, halat birbiriga juda yaqin ekan da. U asar tugagandan keyingina uni bilish mumkin ekan. Bu birinchi nuqtasi. Ikkinchi nuqtasi eng qiziq joyini aytaman-da. Odam qattiq kulsa, ko'zidan oxir-oqibat yosh chiqib ketadi. Va eng qizig'i, odam o'ksib-o'ksib yig'lagandan keyin yig'lab bo'lgan paytda kulgisi keladi. Ya'ni biz yasharkanmiz, bizni yig'latayotgan narsalar so'nggi ko'p hollarda bizni kuldirish bilan tugaydi yoki u juda qattiq kulayotgan bo'lsak, atrofdagilar yig'layotganiga ham e'tibor qilmasdan, hech kimni ko'rmasdan, o'zimizni rohatimizdan mazza qilib kulayotgan bo'lsak, qahqahalar otayotgan bo'lsak, oxirida ko'zimizdan yosh chiqib ketib qolishi mumkin. Xo'ngratib yuborishi mumkin-da bu hayot. O'shaning uchun biz endi men buni savol o'laroq bermayapman. Men endi shunchaki bir fikr kelib qoldi-da, endi fikr. Har qanday holatda ham bugun mana farzandlar tarbiyasi haqida gapirdingiz. Meni bir narsa har doim
o'ylantiradi. Bugun bir jurnalist ukamiz savol berdi-da. Bizning jamiyatimiz uchun qilinishi kerak bo'lgan eng muhim ish nima ish? Bizning jamiyatimiz uchun qilinishi kerak bo'lgan men nuqtai nazarimda-da eng birinchi ish bu vijdonlarni uyg'otish bo'ladi. Vijdonlarni uyg'otmasdan istagan sohangizda rivojlanishga erishishingiz mumkin, rivojlangan nuqta inqiroz bo'lib qolaveradi. Kimni, yoshlarni rivojlantiramizmi? Kasblarni rivojlantiramizmi? Ta'limni rivojlantiramizmi? Iqtisodni rivojlantiramizmi? Bu ishlarda vijdoni uyg'onmagan bir jamiyat qiladigan bo'lsa, bu ishlar u jamiyat uchun ziyondan boshqa ish bo'lmaydi. Biz bugün bu işte kançalık uddalayapmiz. Prezident bugün yangi siyaset deyapti. Yangi Özbekistan deyapti. Hop, bu yangi Özbekistan'ın mafkurası qanday bo'ladi bu savolga? Nimagadir mafkurachilar uchun. Yani mafkura istalgan jamiyatga mafkura kerak. Istalgan jamiyat. Men davlat mafkurasi haqida aytayapman, lekin государственный идеология degan tushunchadan nazarda tutmayman. Ama cemiyet hem insan hem mefkurasız, malum bir gayesiz yaşar mıydı da, hiç kaçan. O gayesiz mankurtlik bu arada. Mankurtlikten başka narsayımız. Mefkura ne? Mefkura ne? Yani bu sahada işleyen mutakassis sıfatıydı ama. Her kendi mefkuranı yadrosa, hakikatke şey yapmasakken, onda mefkura hiç kaçan iş vermeydi. Yalgangi esaslanan mefkura hiç kaçan yaşamaydı. Ya'ni har qanday mafkura haqiqatga asoslanishi kerak. Ha, haqiqat nima? Milliy o'zlik, milliy qadriyatlar va xudoni tanish. Xudoni tanish. Bu insonni, xalqimizni, millatimizni eng buyuk haqiqatlaridan bittasi. Mafkura sohasida vijdon uyg'otish uchun o'sha vijdon tushunchasi mafkurada joy olgan bo'lishi kerak. Mafkurada albatta fidoilik, insoniylik, mehr-oqibat, marhamat degan tushunchalar joy olishi shart. Usiz ulug' gaplar bilan vatan unday, davlat bunday degan bir haligi sovet davriga o'xshagan yolg'on bir chaqiriqlar bilan mafkura qurilmaydi. Mafkura eng avvalo jamiyatda shaxslarning ma'naviy kamolatiga xizmat qilish kerak. Masalan, milliy mafkurada yozib qo'yilish kerakki, har bir inson kitob o'qish kerak, shart deb yozib qo'yilish kerak. Bugun prezident mana qancha kitob o'qish haqida men safarga ketishimdan avval qarorlar qabul qildi, sharoitlar yaratdi, boshqa qildi, lekin kitob do'konlariga kirsangiz juda kam anaqalar bor. Ha, bunda xalqni ayblab bo'lmaydi. Xalq o'zi kitobni juda yaxshi ko'radi. Inson nimayiniki o'qisa, nima darajadagi narsani o'qisa, uni fe'l-atvori ham xuddi o'shanaqa bo'ladi-da. Bugun mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib o'tiribmiz. Ho, olov bo'lib yonib ketishlar, haqorat qilishlar, ahli ilmlarni haqorat bilan vaz o'qishlari, boshqa. Bular hammasi daraja. Yani bu adamlarda derecesini uzunu kursdu biraz da. Bu insan kendi derecede olsa, yani manevi alamı kendi derecede olsa, uzunu kod düşündüğü tutar. Kendi kitabı okusa, şundayı yaşaydı. Yani, sıkısa. Kengi bitti, en katta muamma kesin, bana şu vicdan masalası, yaitdiniz ki. En katta muamma ke, bugün cemiyette okutuvçular var ki, ustazlar. Bana şunlarda derecesini ke. Pasayışı. Cemiyette pasayışı yani. İşte kereyle. Biz de davranımızda bireysin. Ve malum kere yaptıysa tamamıdır. Notoriş sana uyalıp kaçken, çetke agen yani ustazı bu cemiyette uğrunu vardı derece. Bugünkü ustazlarda hazır ki tizim neme geylendirdi? Talim tizimi. Pedagogik hizmetler satı uçısı geylendirip koydu. Yani o ustazmaz, o satuvçu. Pedagogik hizmetlerde satuvçu insan.
xizmat ko'rsatuvchi inson. U ustoz emas, o'rgatuvchi emas, ortidan ergashtiruvchi emas, u sotuvchi. Mana eng katta muammo o'sha vijdonni tarbiya qilish kerak deysiz, vijdonni ustoz tarbiya qiladi. Ustozlar tarbiya qiladi. O'sha ta'lim tarbiyani ustozlar beradi. Ha. Bu narsa uchun va tabiiyki bunday bo'lgandan keyin haliga ota-onalar ham o'zimiz ham aybdormiz bu narsalarda. Repetitor bolamni ko'proq o'qiting, yag'ib-yag'ib deymiz, qo'shimcha darslar beritiramiz, pul beramiz. Pul to'lagandan keyin u o'qituvchiga bolani ustoz emas, pulni olib xizmat ko'rsatayotgan bir xizmatchi sifatida ota-onalar baholay boshlashadi. Ya'ni bugun butun insoniyat aslida, o'sha iste'molchilar jamiyatiga aylanib borilyapti, aylantirilib borilyapti. Va bu narsani mohiyatini tushungan tushunyapti, buni saqlashga harakat qilyapti, boshqa qilyapti. Eng yomoni iste'molchilar jamiyatida hech qachon qadriyatlar bo'lmaydi aka. Yerda faqat mahsulot bo'ladi, mahsulotni iste'molchisi bo'ladi va o'rtada bozor bo'ladi. Ya'ni hamma narsani pul bilan chaqiladi. Hamma narsani bir qiymati belgilanadi. Mana bu vaqt hatto borib-borib iste'molchilar jamiyati agar davom rivoji davom etayotgan bo'lsa, har bir odamning iymonini ham pullab chiqishadi. Bunday qaraydi, falonchining iymoni 500 minglik, falonchining iymoni 700 ming so'mlik deganda, ya'ni darajasiga, ya'ni shunday sotib olsa bo'ladi boshqa. Albatta bu nuqtalarga insoniyat yetib bormaydi. Bunday bo'lishiga Alloh taolo hech qachon ruxsat ham qo'ymaydi. Biz ana shu yo'lda kelyatuvdik, xuddi mana shu yo'lda kelyatuvdik, shunga yaqinlashyatuvdik. Robbimiz sal o'zimizga keltirib qo'yish uchun ja biz mana shular rivojlanib, hatto marslarni ham egallaymiz deb, hali yerda turib oydagi yerlarni sotish, bo'lib olish, hali oyga qurilmagan joylar uchun bir hali siyosiy o'yinlar boshlangan paytda haddimizni bildirib qo'ydida bir kichkina. Eng bir qiziq narsa bugungi o'sha koronavirusni butun dunyodagi virusni yig'ib o'lchasa hammasi 1 gram chiqar ekanda. Jamiyiksi. Allohning 1 gram ofati bilan hali shuncha. Bu aka imtihon emas, bu bir tanbeh. Bu tanbehni anglab yetish kerak. Tushunish kerak. Ya'ni tanbehligini, ya'ni o'zini bilgan inson to'xtatib olish kerak. O'zini bilgan jamiyat to'xtatib olish kerak. Yani, bu narsalar. Endi hamma narsa bir-biriga uzviy bog'liq bo'lgani uchun aytayapman bu narsalarni. Tarixda bir voqea bo'lgan deyishadi-da, endi tarixchilar yozadi. Bu 11-chi asrda Fransiyada sodir bo'lgan deyishadi. Bir shaharni hokimi shahar aholisiga soliqni ko'taradi. Rafiqasi ayoli juda boyagi xayrsevar bir ayol bo'ladi-da. O'sha payt endi o'sha ibodatxonalarga ko'p xayr ihson qiladigan shu nimasi bilan tanilgan bo'ladi. Endi shaharni hokimiga aytadiki, ya'ni turmush o'rtog'iga aytadiki, xalq o'zi shundoq ham qiynalyapti. Agar hozir nimalarni ko'taradigan bo'lsang, soliqlarni ko'taradigan bo'lsang, ahvoli ayanchli bo'lib qoladi bularni. Desa boyagi turmush o'rtog'i aytadi, bitta shart bilan dedi, men bu soliqlarni ko'tarmayman. Nima shart desa, sen bir otni ustida qip yalang'och shaharda aylanasan dedi. Agar shunday qila olsang, men soliqlarni ko'tarmayman dedi. Ayol bunga rozi bo'ladi. Va shaharni otni ustida libossiz kezadi. Bu tarixda bo'lgan voqea, tarixchilar yozishadi. Bu bir afsona emas. Bu yerda biz e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan boshqa bir nuqta bor. Bu voqea ovozi bo'lgandan keyin, u ayolni ko'chaga chiqish soatlari ma'lum bo'lgandan keyin, shaharda biror bir odam qolmaydi ko'chada. Hamma uyiga kirib pardasini yopadi.
hiç kim qolmaydi? Millatlik derecesi. Bir adam endi bu mavzunu juda ko'p rassomlar chizishgan. Bu voqeani o'sha hozirgacha ham chizishadi. Menimcha bir 10 ga yaqin varianti bo'lsa kerak bu voqeani rasm qilib chizilgan. Rasmlardan birida kimnidir derazadan poylab turgani tasvirlangan. Ya'ni rivoyat qilishadiki shu shahar aholisining ichida bir kishi pardani sal ochib chekasidan qarab qo'yadi. Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin buni ovozasi chiqib, aholi o'sha qaragan odamni qatl qiladi. Ya'ni bu qanchalik haqiqat, qanchalik to'qima qismi bor. Masalan, tarixchilarda ayrimlar yozadiki, ayoli shaharni o'sha xazinasiga tegishli bo'lgan pullarni ibodatxonalarga ihson qilgani uchun hokim eri uni jazolash uchun bunday chorani qo'llagan degan har xil nimalar bor. Farazlar bor, lekin nima bo'lgan taqdirda ham, ya'ni ayol nima uchun bunday bunga majbur qilingandan qat'iy nazar, ayolni libossiz ko'chaga chiqishini tomosha qiladigan xalq yo'q edi. Xalq bundan hayo qildi. Ya'ni tushuntirayapmanmi? Bu bir daraja, bu bir vijdon masalasi. Bugun ichimizda xato qilayotganlar yo'qmi? Bor. Men har doim aytaman, biz kimdir bir yaxshi ish qilsa, yaxshi qilayotgan yaxshi ishini darajasidan 100 marta ko'proq baho beramiz. Kim bir yomon ish qilayotgan bo'lsa, u qilgan xatoni yomon ishni darajasidan 100 marta ko'proq baho beramiz. Yana ham yerga, yana ham shunday qilib sindirsak-da, u qaytib tura olmasa. Hech bosh ko'tarmasa, ya'ni boshini ko'tarib insonda yashamasa, shunday qilib yakson qilib yuboramiz. Ozgina boyagi hayotda sal bir yaxshi ish qiladiganda shu darajada osmonga ko'tarib qo'yamizki, uni boshqa yaxshi ish qilishga ehtiyojim yo'q deb o'ylaydigan men bir inson emas, balki bir qadar farishta sifat bo'lib qoldim. Ya'ni xalq menga shunday mehr ko'rsatyapti deydigan darajaga olib borib qo'yamiz. Bu albatta nima deydi? Boshqalarning fikriga ko'r-ko'rona nima qilib ergashib ketaverishimizning natijasi deb bilaman. O'zimizdagi fikrni, to'xtamlarni, bilimlarni yetishmasligi deb bilaman. Endi boya siz o'qituvchilar haqida gapirdingiz. Boyaga vijdon masalasi o'qituvchilarga ham tegishli. Balki eng birinchi ularga tegishli bo'lgan masala. Xalqni tarbiyachilari, millatni tarbiyachilari o'laroqda agar kimki o'zini ichida biz bolalarimizga o'qituvchi degan sharafli nomga loyiq bo'lmayotgan odamlar dars berayotganini bilamizmi? Millat olarak bilamiz. Nega indamaymiz? Nega farzandlarimizga bu nomga loyiq bo'lmagan odamlar dars berishiga indamay qarab turamiz? Nega bir o'qituvchi o'zini bu ishga loyiq emasligini bilsa-da, nega u ishda qolishda davom etadi? Nega kimnidir farzandini tarbiyalashga layoqatsizligini bila turib uni tarbiyalashga urinadi? Nega u ishdan voz kechib boshqa ishni boshini tutmaydi? Men vijdon deganda shularni nazarda tutyapman-da. Nega bir ota yo bir ona, nega o'zbek onasi vazifam faqat kostovoq yuvishdan, bolani kiyimini yuvishdan, uy ishlarini qilishdan, mana shunaqa narsalardan iborat deb biladi? Nega bir o'zbek otasi vazifasini pul topishdan, boyagi ehtiyojlarini to'kis qilib qo'yishdan iborat deb biladi? Ikkalasi ham o'zi vazifador qilib qo'ygan ishlarni bajarib, kechqurun uyga bir joyga kelganda, bolalari yoni kelganda, bor tinch o'tir, nima qilsang qil, boshimni og'ritma deydigan darajada. Ya'ni bu nima qilsang qil degani, bor bilganingni qil, meni tinch qo'ysang bo'ldi degan. Istagan ishingni qil, meni bezovta qilmasang bo'ldi degan.
men roziman degan. Ya'ni endi oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin o'sha e'tiborsiz tashlab qo'yilgan bolalar nima deyiladi? Bu juda gapga kirmaydigan bo'ldi deyiladi. Nimaga bu bunda ham deyiladi? Vaholanki uni shunaqa bu shunaqaligi o'zi hayratlanarli holat. U bundan beshbattar bo'lish kerak edi. Shuni o'zi bu hozirgi jamiyatimizda shu yillar davomida bu hol davom etib kelyapti. 10 yillar davomida shunda ham farzandlar tarbiyali bo'lib qolayotgani hayratlanarli edi bizda. Aslida bunday bo'lish kerak emas edi. Juda ham tashlab qo'yilgan. Hech kim ularni tarbiyasidan shug'ullanayotgan yo'q. Biz o'zimizni aldashdi, to'xtataylik-da. Hamma ota-onalar, hamma o'qituvchilar o'zi juda ham yaxshi biladi ahvol. Ya'ni o'zini darajasini, ota-onalar nima qilayotganini juda yaxshi. Masalan, biz farzandlarni qanday tarbiyalaymiz? Biz aytamizki, ularga falon narsani qilma, buni yomon deymiz. Yomon deb u narsaga baho beramiz. Yolg'onchiga quloq solma deymiz. Ozgina vaqtdan keyin o'sha yomon deb o'qitirganimiz ishni o'zimiz qilamiz. Boyagi bola birinchi vazifasi yolg'onchiga quloq solma degan o'qitirganmiz. Bizga quloq solmaydi. Ular uchun birinchi yolg'onchilar bizmiz-da. Birinchi yolg'onchilar biz. Demak, jamiyatni yolg'onchilar bilan kim o'zlarga o'ynash bilan bir narsani qo'lga kiritish mumkin degan bir e'tiqod bilan katta bo'ladi. Al yolg'onni ustasi faranglari bo'lib yetishadi ular. Rost emas. Rost kelganda bekitib, yolg'on kelganda qulaylik bir yo'l bilan hayotini davom ettiradigan bir avlod paydo bo'ladi. Mug'ombirroq, pismiqroq, yaxshisi kelsa yashirib, yomoni kelsa oshirib, muammolarni tagida mog'orlab yotgandek ko'rsatishni bu bir katta bir firibni yo'li, yashashni katta bir qonunini o'zlashtirgan bir odam sifatida men bu puxtalik, bu pismiqlik, mug'ombirlik yo'llarini yaxshi bilishim kerak. Aldashni bilish eng katta boyagi bu nima deydi? Qo'limdagi eng katta yutug'im. Bu jamiyatda bundan boshqacha yashab bo'lmaydi deydigan yoshlarni ko'rmayapmizmi? Ko'rib turibmiz, bu bizni o'zimizni tarbiyalagan jamiyatimiz tarbiyalagan mevalar emasmi? Biz qo'limiz bilan sanoqli odamlar yoshlarimizni ko'ramiz-da, mana yutuqlarga erishyapti deb. Bizni yoshlarimiz millionlagan yoshlar haqida gap ketyapti. 100-200 tona odam haqida gapirmayapmiz. Millionlagan odamlar haqida gap ketyapti. Uning ichidan 4ta 5tasi albatta chiqadi. Hech narsa qilmasangiz ham chiqadi ya'ni. Butun dunyoda siz aytayotgan davlatlarda siz aytayotgan muammolar sekin-sekin bizdan ko'ra yanada dahada dahshatliroq bir tarzda amalga oshib kelyapti-da. Chunki nimaga? Masalan, har kim o'zi bilan o'zi, ya'ni kunlik vazifa qaysidir miqdorda pul topish, non topish va o'zini charchoq deb biladi. Boshqa ketadi. Daki bularda hammasini tagida o'zi asosiz o'zi tarbiya deysizmi, boshqa deysizmi? Xudodan uzoqlashdiki bularda hammasi sabab. Hech bir musulmon odam, musulmon erkak dinni yaxshi bilsa, yana o'zi haqiqiy bir musulmon bo'lsa, hech qachon ishtaming charchab kelsa ham bolasiga bor tinch qo'y, mana deb bolasini tarbiyaga e'tibor bo'lmaydi. Nimagaki Alloh taolo oq bilan qora qilib yozib qo'ygan. Mas'uliyat erkaknikidir dedi Alloh. Oilada. Mas'uliyat erkaknikidir. Ayolni anaqasi uchun ham, harakati uchun, farzand harakati uchun ham mas'uliyat, ya'ni e'tiqod, o'sha dindan uzoqlashish, ya'ni dinga dinni yaxshi bilmaslik, ya'ni Xudodan qo'rqmaslik, o'zini vazifasini yaxshi bilmaslik bu narsalarga sabab bo'ladi. Yaxshi bilgan odam juda yaxshi biladi. Mas'uliyat erkaknikimi oilada? O'sha ming charchab ketgan bo'lsa, bolasini chaqirib, "Bolam, bu yoqqa. Bugun nima ish qilding? Nima qo'yding? Bolam, bugun hech bo'lmasa, bolam, bugun bitta mana hikmat o'rgataman senga. Mana bu hikmatni eshitgin" deb
ikki og'iz tushuntirib yaxshi yozib turib olam deb aytadi. Ya'ni o'zini musulmon deb bilgan odam, ya'ni e'tiqodi bor odam bu ishni qiladi. Bugungi kunni qahramoni kim ekanligi, ya'ni biz qahramon sifatida kimni chiqazyapmiz oldinga? Qahramon sifatida kimni ko'rsatyapmiz? Mana shu juda muhim nuqtada, juda muhim nuqta. Bugun endi kechirasiz, otarchi chiqib, laparchi chiqib, jilpanglagan o'ynab, mana televizorda jilpanglab qahramon bo'lib, millatdaligi, yoshlarini ideali bo'lib turgandan keyin aka, yoshlar g'oram bo'lmaydi aka agar bular idealga aylansa. Ya'ni ko'rib turibdi-da, bugun oddiy narsa, buni murakkablashtirish hojati yo'q. Masalan, bir vijdonli bola bunday chiqyapti, bunday hayotda qarayapti, otasi mehnatkash, otasi dehqon, ketmon chopadi, garchi ba'zi birovlar uni ahmoq ketmon chopadi desa ham, o'zicha shunaqa bir gapni gapirsa ham otasi vijdonli u. U vatanni, millatni vijdoni o'sha bola, toza bola shaharga keldi, o'qishga keldi, bundoq qaradi, o'qiyman deyapti, boshqa qilyapti, bunday qarayapti. Hali otasini puliga yurgan yoki o'sha nomussiz, sharafsiz bo'lsa ham, tagida mashina bor, eng zo'r joylarda yursa va uni hamma unga qulluq qilsa, ta'zim qilsa, universitetda o'qituvchilar unga ta'zim qilsa, ya'ni jamiyat unga ming u sharafsiz inson bo'lsin, ming u ya'ni badxulq inson bo'lsin, u boyligi uchungina obro' topayotgan bo'lsa, u vijdonli odam hech qachon vijdonli bo'lishga intilmaydi. U sharafsiz bo'lishga intiladi. Sezar ustozini Sezarga yozgan 4-chi maktubida bir gap bor. Ustoz yozadida Sezarga, hech qachon imperiyangda axloqsiz boylarning obro' topishiga yo'l qo'yma deydi. Chunki deydi, axloqsiz inson boyligi orqasidan obro' topadigan bo'lsa, axloqli insonlar ham deydi, axloqsizlikka intiladi va axloqni qadri qolmaydi. Axloq bo'lmagan joyda, axloqli insonlar bo'lmagan joyda seni imperiyang tanazzulga uchraydi tez orada deydi. Mana shu millatni bolasi bor-ku, mana shu Toshkentning qoq markaziga ana shularda haykalini qo'yish kerak edi ikkitasini. Tirgilar yonib ketganlardi. Nimaga? Xiyonat qilib ketaman demoqdi, boshqa qilib ketaman demoqdi. U inson edi, u vijdonli edi, mehnat qilaman deb yo'lga chiqib tirgilar yonib ketdi. Mana shular qahramon. Bugun chet elda yurgan, halol mehnat qilayotgan. Mana yetta mana ko'rdik. 14 oy haliga uzoqroqda safarda bo'libdi endi. Farzandlarimizni sog'indik, boshqa qildik. Men boy bekorga aytmadim bu narsani. Aka, yurakka pichoq bo'lib qadaladi oilangsiz o'tgan har bitta tuning. Va bunda aka, mana yetta vatanidan chiqib, o'sha yoqqa borib, pul topib, o'sha pulini mana shu vatanga jo'natayotganlar qahramon. Ayol bo'la turib borib, nomusiga til tekkizmay, nomusini yo'qotmay xizmat qilib, o'sha bu yerda qolgan bola chaqasini boqayotgan erini demayapman. Bola chaqasini, ya'ni ersiz qolgan bo'lishi mumkin yoki eri bilan birga borib xizmat qilayotgan ayollarimiz mana shular qahramon ekan. Chunki nima? O'ynaganidan ketgan emas. Ular yashash uchun ketgan. Ular nima qilyapti? Ular faqatgina oilasini boqayotgan. Yo'q aka. Bular jo'natayotgan pul mamlakat iqtisodiga kelyapti. Mamlakatga xizmat qilishyapti. Mana shu narsalar aka, men halol mehnat qilayotgan mana shularga ming rahmat. Mana shularga ofarin, mana haqiqiy mehnat deb o'sha yerga borib vataniga pul jo'natayotganlar mana shular qahramonlar bugungi kunda. Qahramonlar. Ya'ni halol mehnat qilayotgan, muhojiratda yurgan anaqalar bugungi qahramonlar. Millatni ichida ham, mamlakatni ichida ham qahramonlar bor. Indamaygina ijrasiz hozir ancha oshib qolgan bo'lsa kerak, lekin kichkina oylikka bo'lsa ham, Toshkentga kelib uysiz bo'lsa ham, olimligini davom ettirayotgan olimlarimiz, ilmiy yo'nalishda ilm qilayotgan yigitlarimiz, akalarimiz, ukalarimiz qahramon. Mana kimni ko'tarish kerak bo'lsa agar, ya'ni kimni qahramon sifatida ko'rsatish kerak bo'lsa, bugun o'z ishini har kim bilib-bilib, vijdonan qilib va nomussizlik, sharafsizlikka yo'l qo'ymasdan o'z ishini bajarayotgan, xalqqa, millatga, davlatga foydasi tegayotgan har bitta inson
asıl kahraman aslında. Mana shu narsa, ya'ni bu narsalarga xolis baho berish kerak. Mana shu narsalarga. Ey sizlarga rahmat, mana yaxshi mana shular bor ekan deb xalqni ichida gapirib turilsa, ya'ni shularni bir hurmati joyiga qo'yilsa, odamlar ichida halol odamni obro'si oshirilsa, halol odamga yaxshi bir munosabat paydo bo'lsa, ana shundaki adolat bo'ladi. Adolat bo'lmagan joyda adolat bo'lmagan joyda hamisha tanazzul bo'ladi, boshqa narsa bo'lmaydi. Ya'ni bu adolatni davlat bosh bo'lib o'rnatib berish kerak demayman. Har bitta adolat ichkaridan, insonni ichidan kirish kerak. Har bitta inson adolatli bo'lish kerak. Yaqiniga adolatli bo'lish kerak. Yonidagiga adolatli bo'lish kerak. Oldidagiga, orqadagisiga adolatli bo'lish kerak. Adolatli bo'lishni badali og'ir. Yuki ham og'ir. Adolatli bo'lish uchun, ya'ni adolat bitta gap bor-da. Adashmasam Stefan familiyasi ismi chiqdi, shuni bir gapi bor-da. Adolat uchun haq to'lanmaydi, badal to'lanadi deydi. Badal to'lashga rozi bo'lish kerak-da odam, bir nimadir qandaydir badal, ya'ni mehnatda bu adolat bo'lish ham og'ir narsa. Adolatli bo'lish og'ir narsa. Ammo buni ertaga mukofoti ham boshqacha bo'ladi. Shu yerda bir nima kelib qoldi fikr. Boyaga nima adolat haqida-da endi. Bu ham bir tortishadigan masala endi. Suhbatimiz bu nuqtaga kelgani uchun aytayapman. Adolat deydi. Adolatning qonunlarida ham deydi mutlaqo deydi adolatsizlik bordir deydi. Endi hozir kim aytgani esimda yo'q. Ha, Platon aytgan. Platon aytgan, Platon shunday deydi, qonunlarda deydi, jamiki xo'rlovchi, shunday deylik. Va deydi, xafa qiluvchi taraflari deydi, ya'ni xo'rlovchi va xafa qiluvchi taraflarini qonunlarda xo'rlovchi shunday va xafa qiluvchi taraflarini yo'q qilishga kirishgan odamlar deydi, misoli deydi, 7 boshli deydi ajdaho bilan deydi jangga kirishgan nimalarday deydi odamlarday bo'ladi deydi. Endi deydi boshqalarga o'rnak bersin, bo'lsin deb jazo berishga nima qilinadi-ku, boshqalarga o'rnak bo'lsin, boshqalarga o'rnak bo'lsin deb qilingan har qanday jazo deydi jamiyatning deydi foydasiga va deydi shaxsning deydi ziyonigadir deydi. Boshqalarga o'rnak bo'lsin deb kimlardir jazolashimiz jamiyatni bir qadar foydasiga bo'lishi mumkin ekan, lekin shaxslarning ziyoniga ekan. Endi u shaxslarsiz jamiyat qanday jamiyat bo'ladi? Bu tortishadigan masala. Kim bu jazolar jamiyatdan shaxslar yetishib chiqmasligi uchunmi qilinadi? Bu yana bir boshqa masala. İnsaniyet yaratken hiçbir kanun mükemmel adaletli emez. Adalet tecellisi buluşu mümkün. Lekin Allah'ta kanuniyetlerden başka hiç kaysa bir kanun toluk adaletli bulmadı. Ha, biz adalet doğrusu da söz yürütüyoruz. Yanımızda o şey adalet tecellisi, yani insaniyet noktayı nazarından adaletli malum bir derece doğrusu da söz yürütüyoruz. Mahzun bo'lma ey Tolib. Mahzun bo'lma. Bu uzilib-uzilib kattalashadi inson. Bo'linib-bo'linib, ayrilib-ayrilib. Ulg'ayish degani parchalanish degani. Ulg'ayish degani bo'linish degani. Va har bir bo'lagini kattalashishi degani. Har bir uzilgan joylaridan ko'karish degani. Har bir singan joylardan yangi novdalar chiqarish degani. Hazrat Navoiyni bir gapi bor. Chorasizlik aslida eng katta choradir dedi. Ya'ni chorasiz qolib ketgan paytingiz bir narsa qilishga majburiyat hissi paydo bo'lgan paytda
keyin yangi bir narsalar o'rtaga qo'yilar ekanda endi. O'shaning uchun uzilmang demoqchiman endi. Biroq bir narsada g'urbat ko'rsa, biroq unda hikmat ko'radi. Yani başınca her kegen dersen bro gurbet de kabul kuradı, bro hikmet de kabul kuradı. Sezer'i bitti gapını yaş kuramı. Bizi öldürmegen her kandı inerse bizi güçlü kıladı dedi. Yani insan bahtsız mıysa bahtsız bu kolu uğradı. Atrafında böyle etken derselerde sen kandı kabul kılışın güdüğüm muhum dersede. Kulağa şükür kılış gereği, her kandı halette şükür kılış gereği. Şükür kılış için milyonlab sebep var bir insanda. Her kayırdaki bu men milyonlab sebep var şükür kılış için. Naşkurluk cüde yamanlarsa. Naşkurluk umitsizlik de getirecek. Umitsizlik insanı öldüredi, umitsizlik insanı dinden çıkaradı. Umitsizlik insanı hıyanat kıldı, korkak kıladı, korkak insan hıyanat kıldı. Çünkü şükür kılış gerek. Her kandayı cayda, her kandayı halette, yani istelgen halette, istelgen cayda, hani ki rasyonel müşahede dedi, rasyonel müşahede kılış diye yok atması gerek. Vaziyetten değilik. Burhanede kamalı kaldız değilik, yani ki iş, işlemeye kaldı değilik. Lifte kamalı kaldız değilik. Yanınızda kavas kalan var. Kamalı kaldığımda eşi de vurup başka kılıp hani çakırış gereği birlikte açadığın adam. Kılıp açıp vere. Açkınca ne makas. Otursa boladı, strop çıksa boladı, korku vahim atsa boladı, hayal sursa boladı. Yok ki bize otobosa boladı. Yok ki şimdi yanınızda kalan kavas alıp fikrizi cöyge toplar. Ne madri yazıyız boladı. Yok yani de kitap da alıp. O şey, liftte kamalı kogen tahtırdım. Yerde bir narsa var. Hiç kimse de bir soda kalabildi istese. Yani bunu yaxşı tarafı yok vardı. Bu için ki şükür kılıştırmış gerek. Her kandayı halette. Şükür kılış gerek. Yani Rabbim'e şükür kılış gerek. Çünkü biz sınav dünyada yaşayalımız. Bunu unutmazsak gerek hiç kaçan. Allah da rahmet eden hiç kaçan. Ümit uzmazsak gerek. Hem ise şükür kılış gerek. Şimdi hikmetem. Ama yaxşı narsalar bozuk yere uğradı. Farabi'de bir gapı var. Farabi'de bir gapı var dedi. İnsanlar dedi. Oz'un dedi şantırgen de dedi. Karagen cahide dedi. Nümayeni körüşünü istese şunu körat dedi. Şen için. Bayağı gap oşa. Sezer de gapı. Biz de öldürmegen her narsa bizni küçlü narsa. Bizni küçlü kıladı. Albatta. Yaxşı. Endi bu suhbatlarda tez-tez amalga oshirib turamiz. Boyagi nima poytaxt radiosida ishlab yurgan paytlarimizda mendan so'rashatda odamlar odamlar bugün ko'p eshitishyapti sizni deb qolsam aytaman. Yo, hali 2003-yilda eshitganda eshitmayapti. U payt bir dastur bo'lardi, Dilkash degan. Juda yaxshi esim. U payt yosh edik, hali nima edik, lekin u payt hozirgidan ham ko'proq eshitishardi. O'sha dasturni mana shu shunaqa suhbatlarga bir Dilkash deb nom qo'ysak-da. Bir kitob o'qiganimizda, bir fikrlarimiz jamlanib qolganda, bir mana shunday suhbat qilib, bir samimiy, dilkash suhbat qilib o'tirsak, nomini ham qo'ydik. Bosh. Dilkash dasturi. Bosh, xayrli bo'lsin. Xayrli bo'lsin. Bizga ham, tinglovchilarga ham, tomoshabinlarga ham, hammaga xayrli bo'lsin.